Assalomu alaykum, Oybek ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, YouTube obunachilari, chorva ishqibozlari, akalar, obunachilarimga inshaalloh ilindim. Pul yengil variantidan tushirib qoldi, akalar. Ishonarli joyidan, mana ko'ringlar. Kalla boshlari dumaloqqina qashqa variantidan, akalar, ko'ringlar. Buni molni Xudo xolasa sihat salomatligi zo'r, yeydi ishtilari konkret, akalar. Oyoq qo'llari eng qizig'i rangi toni zo'rda. Hali oq mol, rangi yo'q mol emas, mana ko'ringlar orqani. Orqa bosh ham нормальный. Xudo xolasa to'lov jarayoni mana o'zi sekin bo'yindan, yelkadan kelay boshlayapti. Oybekjon, narx-navo qimmatlayotibdi. Ikkita mayda qo'zini o'rniga bitta novvoscha tashlab qo'yadiganga mana, akalar. Novvos. O, ko'rib turibsizlar, a? Hamma yog'i joyida, akalar. Xudo xolasa, bu qorinni ko'ringlar. Kema bo'lib ketgan yeverib. Sihat salomatligi joyida. Xo'p, akalar, ma'lumotlarni yetkazadigan bo'lsam, bo'ylari 80 sm. Narxini eshitib, Xudo xolasa 8 million pastida mol so'rayotgan akalar, yaxshilab o'tirib olinglar. Bunday qilaylik, akalar, unday bunday deb hali yo'q narsani gapirmang. 7 million 300 ming so'm bo'lsa, vodiy bo'ylab доставка si бесплатный. Xudo xolasa yetkazib olib borib beraman. Qo'ldan kelgancha yengillatib beryapmiz, akalar. To'g'ri tushunasizlar. Bo'ylari 80 sm chiqadi. Voy jonivor mana. Qorinni gumbillatib mana. Qorinni to'ydirib yotdilar. Xudo xolasa salomatligi joyida, akalar, mana ko'ringlar. Mana yuzlari, kalla bosh. Quloqlarini dik ushlab turibdi. Inshaalloh adres tayin joydasizlar, akalar. Hech qanday muammosi yo'q. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa ekran ostida nomerlar qoldiramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Sog' bo'linglar.